bugungi kunda ommabop bo'lgan xalq sevib tanlab ulgurgan yo'l tanlamas benzinli mototsikllarimizni taqdimotini qilib o'tamiz benzinli mototsikllarimizni yuk ko'tarish hajmi bir yarim tonna va undan yuqori yuk ko'tarishga ega bu mototsikllarimiz mototsikllarimizni kuzov razmerlariga keladigan bo'lsak kuzovimizni uzunligi ikkiyu yigirmaga biru o'ttiz balandligi sakson santimetr bu kuzov orqali bemalol sizlar bir yarim tonna va undan yuqori bo'lgan yuklarni har qanday yuklarni tashishingiz mumkin balonlari o'n ikkiga besh yuz ellik razmer e'tibor beramiz mana qarashlaringiz mumkin 5 e, beshta o'qli и e, mana balonlarimiz razmeri 12 ikkiga 500 yuz razmer tishlari judayam mustahkam qish e, faslida ham yoz faslida ham harakatlanishda sizlarga qulayliklar tug'diradi и e, bu mototsiklimizni ko'rishlaringiz mumkin orqa tomonida mana bunday o'zgacha o'ziga xos orqa chiroqlari повородник chiroqlari qolaversa tumanniklari mavjud bu chiroqlar orqali siz tunda harakatlanishga ham anchagina qulayliklarga ega bo'lasiz mototsiklimizni razmeri mana shu kuzovlari bilan birgalikda mana ko'rib o'tishlaringiz mumkin kuzovni ikki yon tomonida tunda оtrajatellari bor bu отражательlar sizda harakatlanish vaqtida qarama qarshi harakatlanishda kelayotgan mashinalarga bemalol mototsiklni yaqqol namoyon qilib turadi bu mototsiklimizni kuzovi chappa qila oladi o'zi qo'l yordamida ko'tarsalarigiz mana bu narsa yukni bemalol ko'tara oladi yukni bo'shatishga sizlarga juda judayam qulaylik tug'diradi i mototsiklimizni mana uchta tomoni bemalol bortlari hammasi ochilib yon tomonga tushadi mana ko'rishimiz mumkin bort qismini ochib mana bu orqasi ochilishi bilan yukxonasini bo'shatishga juda ham qulaylik yaratadi mototsiklimizni ikkala yon tomoni ham birgalikda ochiladi bu mototsikl sifat jihatdan juda yam yuqori turadi o'zbekiston bozorida ommabop xalq tanlab minib qanday qulayliklarga ega ekanligini ko'rib xalqni o'zi baho bergan bu mototsikllarimizni sizlarga aytishimiz mumkin mana alohida mers tabloli mototsikl hisoblanadi mers tabloli mototsiklimizda tablosida yurish tezligi nechi kilometr yuradi benzinni rasxodi tabloda skorость qaysida turgani e, o'ng chap povarotnik chiroqlari хоlоsтойlari skorost nechida turganligi hamma hammasini mana shu mers tablomizda to taxometrni yurish tezligigacha ko'rsatib boradi mers tablomiz juda ham chiroyli va sifatli ishlab chiqarilgan o'zbekistonda yagona bo'lgan benzinli mototsikllarimizni pultligi mana shu bu pult orqali siz mototsiklni qulflashingiz kimdir tegsa agar tashlab ketgan vaqtingizda o'zidan signal ovoz chiqaradi и e, mana orqa tomonga yurish harakatlanish vaqtida скоростьi orqaga ursangiz xuddi e, moshinalarda yo'q funksiyalarni aytib ketadi mana orqaga harakatlanishni e, ovozda ayta oladi и e, yana mototsiklimizda shunday xususiyati mavjudki пониженый повышение скоростьlari bor qumda harakatlanish vaqtida yoki yuqori yuklarni e, ko'tarib balandlikka chiqish vaqtida понижный повышение скорост işletip motorunu zor bir mal olup mümkün. Bu motosiklerimizin yana bir kolaylık tamamı 200 tane motor bulup motorunu hazır ki kunla yozunu cazirama isik kunlarda soğut işitiz antifriz Bu motosiklerimiz hiç kaçan kızımaydı. Motosiklerimizin yana bir kolaylık tarafını görüp üçümüz mümkün. Oldingi çırakları tünde yurtuş vakti de hareketleniş yarımında yoğun çırakları size hem cüdeyem kolaylık yarata oladı. Yarım tunda hem kunduz kundagi kabi bemalol harakatlanishingiz mumkin mototsikllarimizda qo'shimcha magnitafon fleshka usb blut hamda ishlatsa bo'ladi mana bu e, fleshkasi mana bu oladigan joylari magnitafoni radiosi i ikkita yonida kolonkasi joylashgan maza qilib musiqa eshitib harakatlansa bo'ladi yoqishimiz bilan tabloda skoros холостой turibdi mana bu birga orishimiz bilan mana qarang tabloda ko'rsatib turibdi skorосti ekanligini ekanliginida Bana iki ge. Skorusla körünüp duradı. Almıştırış tabloda. Ve onu körü oluşuz mümkün. İyi, e, kaç vakti de bana power rodinglerimiz. İlk e, o tamam. <laughs> Signallar, ham geçe signal. mototsikllarimizni yonilg'i bak qismi 20 litr benzin oladi bu mototsikllarimiz 100 kilometrga atiga 3 litr benzin sarflaydi 3 litr benzin orqali siz bemalol 100 kilometr harakatlanishingiz mumkin mototsiklimizni yurish tezligi 120 kilometr soatiga 5 ta uzatqich, ya'ni 5 ta skoroс mavjud и e qo'shimcha yana bitta skorus orqa va oldinga qo'shimcha mana ikkita rulni oldi ham qo'shimcha tormozlari mavjud va oyoq qismida ham tormozlari mavjud mototsikllarimiz e, yuqori tezlikda harakatlanish bilan birgalikda shunaqangi tezlikda tez to'xtash xususiyati ham bor bular tormozlari alohida kalotkada joylashgan bu kalotkalar oyoqda tormoz bosish bilan bemalol to'xtay oladi mototsikllarimiz sifat jihatdan juda yam yuqori ko'rinishi chiroyli yuk ko'tarish hajmi bilan o'zbekistonda yuqori yuklarni ko'tara oladigan pult yagona benzinli mototsikllarimiz endi benzinli mototsikllarimizni eng muhim qismi yuragi ya'ni motoriga keladigan bo'lsak motorni birgalikda ko'ramiz mana bu e, motorimiz mana birgalikda ko'rishimiz mumkin mana qismi svechasi haqiqiy zavod mototsikllari ko'rishingiz mumkin zonsheng zavodni motorlari bu motorlar kompressor kuchi ham tortish kuchi ham juda ham yuqori i ovozi ham pas. past past ovozda tez harakatlana oladigan yuqori yuk ko'tara oladigan sovutish qismi ventilyator hamda qo'shimcha antifriz radiatorlik bo'lgan yo'l tanlamas benzinli mototsikllarimiz faqatgina sizlar uchun videomiz yoqqan bo'lsa mana qo'ng'iroqcha tugmasini bosib layk like bosishni unutmaymiz kommentariyada o'z fikrlarimizni qoldiramiz qo'shimcha obzorlar yana qaysi turdagi mototsikllar elektron muraviylar kerak bo'ladigan bo'lsa batafsil obzorlarni faqat siz aziz mijozlarimiz uchun doimiy ravishda işte, youtube instagram telegram facebook kanallarimizda taqdim etishda işte, davom etamiz